Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Mana bugun biz sizlar bilan 19-chi darsimizning 2-chi qismiga yetib keldik. Odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz. Demak, birinchi so'zimiz nal, dal, ya'ni kun degani. Munva, munhua yoziladi, lekin munva deyishadi. Ba'zida munayam deyishadi, muna. X bilan o'ni o'qishmaydi, muna deb qo'ya qolishadi, qarasizlar. Madaniyat degani. Ke, ke. Kuchuk yoki it degani. Mari, mari. Bu dona degani hayvonlarga nisbatan. Masalan, ke hammari yoki qo'yangi tumari, ya'ni it bir dona, kuchuk iki dona mushuk deganda hayvonlarga nisbatan. Bu hayvon degani tovuq, sigir, jamiki hayvonlar uchun ishlatiladigan dona degandek qo'shimcha. Keyingi na qo'shimchamiz ba'zida nin qo'shimchasini qisqartirib n deyishadi. Bu o'tgan darsda o'tdik, nanan emas endi nan deb ketishyapti. Qisqartirib og'zakni tuqda nanan degan so'zni nan deb ketishadi. Chonin degan so'zni chon deb ketishadi. Og'zakni tez gapirgan paytda. Demak tushunarli-ya. Keyingi so'zimiz cham. Cham uyqu degani, chamil chada bo'lsa uxlamoq bo'ladi. Chum chum raqs degani, chumul chuda bo'lsa raqsga tushmoq bo'ladi. Kom kom ya'ni ayiq degani. Kuda kuda ya'ni bu tush ko'rmoq yoki xayol surmoq yoki orzu qilmoq degani, orzu qilmoq. Kumul kuda bo'lsa tush ko'rmoq yoki hayol surmoq degan. Busobda, busobda qo'rqinchli. Sarang sevgi, sarang hada esa sevgini qilmoq, ya'ni sevmoq degani. Leo, leo bu ham hozir keyingi slaydda tushuntiramiz, bu grammatik qoida bo'lib. To'liqroq tushuntirib o'tamiz buni. Demak, yangi so'zlar bilan tanishib oldik aziz o'quvchilar. Demak aziz o'quvchilar, ushbu slaydimizda fe'lning o'zagiga leo qo'shimchasi orqali so'roq ohangi bilan gapirsak so'roq gap bo'ladi, darak ohangi bilan, ya'ni oddiy ohangda aytsak esa darak gap bo'ladi. Demak, fe'lning o'zagi agar patchin bilan, ya'ni undosh bilan tugasa leo, agar patchin bo'lmasa yoki unli bilan tugasa oddigina leo qo'shimchasi qo'shiladi. Darak gapda ham xuddi shunday. Demak, ohangga qarab gap so'roq gapmi yoki darak gapmi shuni ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tsakgina. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tsakgina osonroq tushunib olamiz. Boshladik. Yonghua pyoga tujang innende katchi galleyo. Demak, so'roq galleyo. Ha? Yonghua kino, yonghua pyo kinoga bilet degani. Kino bileti 2 dona bor edi. Biriga borasizmi? Borishni xohlaysizmi degandagi bu leo qo'shimchamiz darak gap bo'lsa, so'roq gap bo'lsa, xohlaysizmi yoki borasizmi degani leo agar darak gap bo'ladigan bo'lsa, xohlayman yoki boraman, xohishim bor degan ma'noni bildiradi. Demak, ma'nosini tushundik-a? Demak, 2 dona kinoga bilet bor edi. Biriga borishni xohlaysizmi yoki biriga borasizmi degani o'zbek tilida. Keyin gapimiz teypiril hana sanninde hambon tro bo'lleyo. Teypi degani kaseta degani. Oldinlari bo'lardi, hozir yo'q bo'lib ketdi. Hali magnitofonlarda kasetasi bo'lardi. Shuni teypi deyishadi, karslar ingliz tilidagi teyp so'zidan olingan. Demak, bir dona kasetani sotib olgandim. Hambon degan bir marta. Bir marta tro bo'lleyo, ya'ni eshitib ko'rasizmi? Eshitib ko'rishni xohlaysizmi degan. Demak, tushunarli. Nana nengmyonil bo'g'illayo. Demak, men nengmyon yeyishni xohlayman yoki yeyman deyapti. Kelasi zamonda. Yongsuk shkinin yo. Yongsuk sizchi. Nado kattangosul bo'g'illayo. Demak, men ham bir xil narsani yeyman. Yeyishni xohlayman siz bilan. Demak, bu ham nengmyon yeyman. Kattangosul degan bir xil narsa degan. Demak, ushbu slaydimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman aziz o'quvchilar. Demak, xohlaysizmi?
xohlayman yoki borib qilaman yoki biror narsa qilasizmi degani holatga qarab tarjima qilib tushunib olishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi slaydimizda shigani nada. Oldin biz sizlarni o'tganmiz. Bu shigani isoyo, shigani opsoyoni o'tganmiz. Ya'ni vaqt bor, vaqt yo'q degan. Endi bu ham shigani nada degani, bu ham vaqt bor degan ma'noda keladigan holat. Bu ko'proq rasmiy holatlarda ishlatiladi. Tushunarli. Shigani isoyo bilan shigani nayo deyarli bir xil narsa. Faqat uslub jihatidan farqlanadi. Bu rasmiy uslubda shigani isoyo ko'proq og'zaki usulda ishlatiladi. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Shigani namyon katchi yaku ko'ngil g'apshida. Demak, vaqtingiz bo'lsa birga yagu kugyong degani beyzbol tomoshasiga boraylik degani. Tushunarli, shigan vaqtingiz bo'lsa birga beyzbol tomoshasiga boraylik. Koreyada beyzbol juda ham mashhur, futboldan ko'ra mashhur hisoblanadi. Koreyslar futboldan ko'ra yaguni ko'proq ko'rishadi, ya'ni beyzbolni ko'proq ko'rishadi. Hambo mannago shippinde onje shigani naseyo. Demak, bir marta uchrashkim kelayotgandi. Qachon vaqtingiz bo'ladi, deyapti. Hambon bir marta degani. Mannago shippinde uchrashishni xohlamoq yoki uchrashgisi kelmoq. Bir marta uchrashkim kelayotgandek uchrashishni xohlayotgandim. Qachon vaqtingiz bo'ladi? Ha, hurmat ma'nosida bo'lsa nayo emas, endi naseyo. Naseyo degan, demak, hurmat ma'nosi o'zidan katta hurmatli shaxslar uchun qo'llanilardi. Demak, bu yerda ham bir xil. Shigani naseyo. Shigani nashimyon, choyiga chonaye chuseyo. Demak, vaqtingiz bo'lsa, sizlarga gapiryapti. Nada nashida bo'lyapti. Vaqtingiz bo'lsa, menga telefon qiling, deyapti. Demak, tushunarli. Chonaye chuseyo degan telefon qilib bering, ya'ni telefon qiling degani. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi slaydimiz tingsan yoki tingsanil hada, tingsanil kada. Tingsan degan o'z toqqa chiqish degan. Tingsanil hada toqqa chiqmoq, tingsanil kada toqqa chiqishga bormoq degan. Deyarli hammasi bir xil narsa. Toqqa chiqmoq, toqqa chiqishga bormoq va hokazo, o'zbek tilida ham shunaqa deymiz. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tsakgina aniqroq tushunib olamiz. Kinan yiryo yire, ulinin tingsanil kassayo. O'tgan yakshanba kunida biz toqqa chiqqani bordik. Demak, tushunarli, so'zma so'z o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushyapti. Neil shigan isimyon tingsan galleon. Ertaga vaqtingiz bo'lsa toqqa chiqqani borishni xohlaysizmi yoki borasizmi, deb. yoki boraylikmi degan ma'nosi ham bor. Ko'plikda bo'lsa boraylikmi. Ilyoirmada tingsananin go'shi otteyo. Demak, iryo il degani yakshanba kuni edi. Mada esa har degani edi. Demak, har yakshanba kuni toqqa chiqish hannin goshi bo'lsa, toqqa chiqish bo'ladi. Toqqa chiqishni qilishda, ya'ni toqqa chiqish qalay deyapti. Otteyo degan qanday? Demak, endi biz so'zma-so'z tarjima qilib ko'rdik. Endi umumiy ma'nosini, tarjimasini chiqaramiz. Har yakshanba toqqa chiqsak qanday bo'ladi degani. Ha? Tushunarli. Har yakshanba toqqa chiqish qanday bo'ladi yoki toqqa chiqsak qanday bo'ladi? Demak, umumiy ma'nosi shu ma'noda kelyapti ushbu gapimiz. Demak, aziz o'quvchilar, shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz. Sizlarga uyga vazifa yangi ibora, grammatik qoida va yangi so'zlarni yod olasizlar va ular ishtirokida turli xil gaplar tuzinglar, shunda esingizda yaxshi qoladi. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin, biz albatta javob beramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.